kitob chin ma'noda har bir insonni agarda undan to'g'ri foydalansa yuqori natijalarga erishishiga asos bo'luvchi vositalardan biri va bugungi dasturimizda mana shunday insonlar juda ko'pchilikni tashkil qiladi ulardan biri alisher navoiy nomidagi davlat stipendiyasi egasi umida allayarova assalomu alaykum umida bugungi bayram kayfiyatlaringiz qanday Bayramni ko'taringki, kayfiyat baxsh etadi shu jumladan menga ham 2023 yil shunaqangi omadli yil bo'lib desam mubolag'a bo'lmaydi e, sababi Ə, bu hayotimdagi hozirgi kungacha bo'lgan eng katta yutug'im alisher navoiy nomidagi davlat stipendiyasi sohibasi bo'lganim bundan tashqari ham bir qancha yutuqlarga ega bo'ldim bu yil jumladan mirzo ulug'bek nomidagi mirzo ulug'bek vorislari ko'rik tanlovida qatnashib besh yuz nafar student talab tələ... talaba yoshlar orasidan 60 nafar saylab olindi ular orasidan men ham borligim bu men uchun katta yutuq bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi albatta umidda har bir inson yil boshida o'zini oldiga qator rejalar ketma ketligini qo'yadi siz yil boshida qo'ygan rejalar ketma ketligingizni qanchasiga erisha oldingiz qanchasiga ulgurmadingiz va qanchasi uh, sizni rejalaringiz ro'yxatidan o'chib ketdi men avvalambor yil boshida o'z oldimga qator rejalar qo'ygandim lekin shularni hammasiga ham ulgura olmadim ulgurganlarimni foiz hisobida hisoblaydigan bo'lsak deyarli 80 foizga erishdim deb ayta olaman bor har bir inson umri davomida har bir narsadan xulosa chiqarib oladi u esa yanada yuksalishi yanada yuqoriroq ko'tarilishiga foyda bo'ladi hamda undan har bir narsadan o'ziga yarasha o'rnak olsa u inson hech qachon hayotda hech narsani yo'qotmaydi aksincha yuqoriga erdamlab boradi demak siz aytmoqchisizki ya'ni har bir qilingan xatodan to'g'ri ibrat olish kelajakdagi yutuqlarga asos bo'ladi shunday emasmi albatta demak oldinga qo'ygan maqsadlaringiz ya'ni 2024 yilda nimalarga erishmoqchisiz ikki ming yigirma to'rtinchi yilda men yanada ilmiy ishlarni davom ettirib davlatimiz tomonidan menga berilgan ishonchni qo'llab quvvatlashdan foydalangan holda men ilmiy ishimni davom ettirib kelajakda professor akademik darajasiga yetishib o'zimning ilmiy rahbarim xalqnazarov asqar aka kabi stipen yoshlarni yetishib chiqishiga o'z hissamni qo'shish niyatidaman albatta mana shunday yaxshi tilaklaringizni amalga oshishida biz ham tilakdoshmiz va dasturimiz <missimulake> <missimulake> davom etadi